Oyijon, xush kelibsiz ishxonamga. Voy, xotining qassobmidi hali? Zo'ru ish boradi. Bo'g'ib tur, hozir borib so'yib tashlayman. Voy, shirin qo'y, asal. Hayvonlarga mehribonligingni bilmasdim lekin. Hozir shuni so'yamiz, ushla. Yo, Tugadi ish vaqti ham. Bitta romantika qilib selfi tushaylik. Boltaga balo bo'lmayin. San bilan romantika qilib bo'lmaydi. Mana shu joy shirin-da. O'g'lim, xotiningni olgin, mani qo'rqityapti. Xo'roz jonga tegdi-de. Hozir hal qilaman. Boshqa ovozini chiqarmaydi. Qimirlagan narsani kesib tashlar ekan-ku bu. Qonxo'rcham, bugun nima ovqat yeymiz? Qo'y kalla. 3 oydan bir faqat qo'y kalla, mol kalla, tuyoq. Shularning dastidan qo'shni kuchugi uyimizdan ketmaydigan bo'lib qoldi. Bugun to'rtta qo'y yag'anatib kelaman. Shuncha pulni nima qilasan o'zi? Ishonchli kompaniya Iskandar Buildings mezbon loyihasidan hozir uy olib qo'ysa, bitgandan keyin 2 barobar qimmatga sota olaman. Yoki arendaga berib qo'ysa, passiv daromad. Uni ustiga lokatsiyasi ham zo'r, menga o'xshagan sifatli materiallardan qurishyapti. Odam qizdiradigan go'sht ekan, a? Keliningiz bugun bo'g'i suyibdi. Bo'g'i go'sht ham bizda ommalashibdi-ku. Qo'shni kuchugim ko'rmadinglarmi? Silakda yuruvdida yo'qolib qoldi. Zebo, bu meni ham qizdiryapti-da. Bu точный bo'g'i go'shtimi? Vo.